Toshkentda tez yordam xodimlari bemorni 4 soat olib yurib, uy yo'lagiga qoldirib ketilgani aytilmoqda. Assalomu alaykum qadrli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, videomiz keng tarqalishi uchun video ostida like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Respublika tez tibbiy yordam markazi holatga izoh berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent shahar tez tibbiy yordam brigadasi xodimlari tomonidan bemor 4 soat davomida bir necha bor tibbiyot muassasasiga olib borilgani, yakunda u ko'p qavatli uy yo'lagiga qoldirilib ketilgani haqida xabar tarqaldi. Respublika tez tibbiy yordam markazi ushbu holat yuzasidan quyidagilarni ma'lum qildi. Qayd etilishicha, fuqaro BM 1953-yilda tug'ilgan, uyi va aniq yashash manzili yo'q. Nomiga 2025-yil 23-fevraldan boshlab tez tibbiy yordam xizmatiga bir necha marotaba murojaatlar qayd qilingan va har safar unga tibbiy xizmatlar ko'rsatilgan. Bundan tashqari BM'ni To'rtson va Birson shahar klinik shifoxonalariga bir necha marta olib borilgan. Jumladan, joriy yil 6-mart kunining o'zida uning nomidan 4 marta chaqiruv uyushtirilgan va hammasiga tibbiy xizmatdan foydalanilgan. 6-mart kuni dastlab soat 10:53 da Bo'zsuv manziliga shu yerda yashovchi fuqaro tomonidan chaqiriq berilgan. Tez tibbiy yordam brigadasi o'z vaqtida yetib borib, bemorni birlamchi tibbiy tekshiruvdan o'tkazadi. So'ngra u Birson shahar klinik shifoxonasiga olib borilgan. Qabul bo'limida shoshilinch holat inkor qilingach, u yashash manzili aniq bo'lmagani uchun 102 xizmatiga xabar berilib, olib ketilgan manzilga keltirilib qo'yilgan. Keyingi chaqiriq esa soat 13:30 da Bo'zsuv manziliga ichki ishlar bo'limi xodimi tomonidan amalga oshirilgan. Voqealar rivoji deyarli bir xil davom etadi, faqat yakunda bemor bu safar yashash manzilini Buyuk Ipak yo'li ko'chasi 421-uy deb ko'rsatgani sababli tibbiy brigada tomonidan Kol markaz katta shifokori hamda 112 va 102 xodimlari bilan gaplashilib aytilgan manzilga keltirilib qo'yiladi. Soat 19:48 da Buyuk Ipak yo'li ko'chasi 421-uy manziliga yo'lovchi fuqaro tomonidan navbatdagi chaqiruv bo'ladi. Tez tibbiy yordam brigadasi o'z vaqtida yetib boradi. Bemorni birlamchi tibbiy tekshiruvdan o'tkazadi. Shoshilinch holat inkor qilinib, u manzilning o'zida qoldiriladi. 4-chaqiruv kechki payt soat 20:31 da Buyuk Ipak yo'li ko'chasi 421-uy manziliga ichki ishlar bo'limi xodimi tomonidan amalga oshirilgan. Tez tibbiy yordam brigadasi tezkor ravishda vaqtida yetib boradi va joyida bemorni birlamchi tibbiy tekshiruvdan o'tkazadi. Ichki ishlar bo'limi xodimi taklifi bilan yana qaytadan 1-shahar klinik shifoxonasiga olib borilgan. Qabul bo'limida mutaxassislar tomonidan qo'yilgan o'ng tomonlama sut bezining yiringli yarasi tashxisi asosida qabul bo'limida qoldirilgan. Fuqaro BM ayni paytda respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Toshkent shahar filialida rejali ravishda muolajalar olmoqda. Qadrli tomoshabin, shu va shu kabi xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun video ostida like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bizni qo'llaganlarni Allohning o'zi qo'llasin.